viktor gugo xo'rlanganlar romani yepiskop miriel o'ttiz ikkinchi qism orolni tark etish vaqti yetganda jan valjanning quloqlari ostida g'aroyib so'zlar jarangladi sen ozodsan u uchun misli ko'rilmagan antiqa daqiqalar kelgandi yorug'likning qudratli nurlari go'yo tiriklar dunyosidan o'liklar dunyosidagi zulmatli qalbga birdaniga yorib kirib uni charog'on qilib yuborgandi go'yo ammo bu nur to'zari tez orada so'nib qoladi jan valjan ozodlik haqida o'ylarkan uning ongi falajlanib qolgandi u yangi hayotga ishona boshladi ammo tez orada sariq pasport bilan ko'chaga chiqish ozod odam uchun nima ekanligini u bilib oldi uning achchiq qismatida qayg'uli daqiqalar shu qadar ko'p bo'lgandiki buning hisob kitobi yo'q edi u o'n to'qqiz yillik jazo muddati davrida qilgan mehnatiga to'lanadigan haqni bir yuz yetmish bir frank deb hisoblagan edi to'g'ri shuni qo'shimcha qilishimiz kerakki u o'zining xomcho'tlarida yakshanba va bayram kunlaridagi majburiy dam olish kunlarini hisobga olmagan bo'lishi ham mumkin bu esa uning hxayolidagi mablag'ni yigirma to'rt frankga qisqartirib yuborardi shu va boshqa sabablarga ko'ra uning o'n to'qqiz yillik maoshi bir yuz to'qqiz frank o'n besh so'm pulga baholashib qamoq darvozalaridan chiqayotgan paytida qo'liga pul tutqazdilar u hech narsani tushunmadi va o'zini aldangan xu'rlangan hisobladi xullas u qamoqxona noziri va buxgalteriyasini o'z haqqini yeb ketganlikda o'zicha aybladi qamoqdan chiqib yo'l yurishining ertasi kuni u graz shaharchasidan o'tarkan vino chiqarish zavodi darvozasi oldida aravadan butilka tushirayotgan odamlar to'dasini ko'radi u o'zining xizmatini taklif qiladi ish shoshilinch bo'lgani uchun uni ishga yollaydilar u ishga kirishadi u ancha farosatli kuchli va epchil edi u butun kuchi bilan ishlaydi ishga yollangan xo'jayin undan rozi bo'lgandi biroq u ishlab turgan paytida shu yerdan o'tib ketayotgan jandarm undan pasportini ko'rsatishni so'raydi u sariq pasportini ko'rsatishga majbur bo'ladi keyin u yana ishga kirishib ketadi shu asnoda u ishchilardan biridan bu qilayotgan ishlari uchun xo'jayin qancha haq to'lashini so'raydi ishchilardan biri unga 30 suv deb javob beradi ertasi kuni u yana yo'lga tushish kerak edi va xo'jayindan bugungi ish haqqini so'raydi xo'jayin unga hech narsa demasdan o'n besh su haq to'laydi janvaljan hayrat bilan e'tiroz bildiradi xo'jayin unga senga shu ham yetadi deydi janvaljan undan o'z haqqini talab qilishda davom etadi xo'jayin esa unga tikka qarab g'azab bilan shunday deydi menga qara sen yana qo'l va oyoqlaringga kishan taqilishini istayapsan shekilli u yana o'zini xo'rlangan o'g'irlangan hisobladi jamiyat davlat uning maoshini qisqartirib uni katta miqdorda chuv tushirgan bo'lsa endi alohida bir shaxs uni kichik miqdorda aldayotgan edi demak ozodlik to'liq mustaqillik degani emas ekanda qamoq atalmish jamiyat ummonidagi oroldan chiqish bu hali tergovdan qutulib ketish degani emas ekan grasda u bilan shunday muomala qilishgandi biz uni dinda ham qanday kutib olishganini ko'rdik shunday qilib kechasi soat ikkilarda ibodatxona soatlari yarim tunni ko'rsatgan paytda zanvaljan uyg'onib ketdi u tagidagi to'shakning nihoyatda yumshoqligidan uyg'onib ketgandi u yechinmay yotgan bo'lsada bu hissiyot u uchun butunlay yangi bo'lganligi sababli ham uyg'onib ketgandi u taxminan 4 soatlar uxlagandi uning charchog'i yo'qolgandi u bunchalik ko'p dam olishga o'rganmagan edi u ko'zini ochdi bir daqiqa qorong'u xonaga qarab turdi keyin uyqusini davom ettirish uchun yana ko'zlarini yumdi agar insonni kunduz kuni juda ko'p hissiyotlarga boy bo'lgan bo'lsa agar insonning kunduz kuni juda ko'p hissiyotlarga boy bo'lgan bo'lsa agar juda ko'p o'y va hayollar inson aqlini xavotirga solsa u kechasi tez uxlab qoladi ammo o'sha inson uyg'onib ketsa uning qayta uxlashi juda qiyin bo'ladi birinchi uyqu ikkinchisidan ko'ra osonroq keladi zan valzan bilan ham xuddi shunday bo'layotgan edi u boshqa uxlay olmadi va u mulohazalar qila boshladi u hozir shunday ruhiy holatda ediki uning xayollari voqelikni g'ira shira anglamoqda edi uning boshida hamma narsa alg'ov dolg'ov bo'lib ketgandi uning o'tmish haqidagi o'ylari uning aqlida xuddi loyqa va notinch suvdagi kabi sho'ng'ib ketar <laughs> o'z shaklini yo'qotib borardi uning xayoliga ketma ket bir fikr kelar u bir yo'qolib yana qaytib kelar va boshqa fikrlarni surib chiqarmoqda edi hozir biz uning aqliga kelayotgan fikrni ochamiz u uxlashga kelayotgan payti magluar stolga qo'ygan oltita kumush idish va qoshiqlarni shkafga joylayotganini u ko'rishga ulgurgandi aynan mana shu oltita kumush ashyolar unga tinchlik bermayotgandi ular shu yerda yaqin joyda edi bir necha qadamlar tashlansa kifoya edi u bu xonaga kirayotganida qo'shni xonada burchakdagi kravat oldidagi turgan shkafga xizmatkor kampir o'sha idishlarni qanday joylayotganini ko'rgandi u bu shkafni aniq tiniq eslab qolgandi agar oshxona bo'ylab borilsa o'ng tarafda turibdi o'sha shkaf ular ancha og'ir va sof kumushdan edi ular uchun qoshiqlari bilan qo'shib hisoblaganda kamida ikki yuz frank pul olishi mumkin edi o'n to'qqiz yillik ish haqqidan ikki barobar deyarli ko'proq pul to'g'ri agar uni aldamaganlarida u ko'proq ishlagan bo'lardi u ichki hissiyotlari bilan kurashgach kurashgan holda yana bir soatlarcha yotdi soat uch bo'ldi u yana ko'zini ochdi to'shakdan turdi qo'li bilan paypaslab yotishdan oldin burchakka otib yuborgan yo'l xaltasini topdi keyin oyoqlari bilan polni paypaslab boshladi polga oyog'i tekkach cho'nqayib o'tirib oldi u nima qilayotganini anglamasdi u biroz vaqt o'ylanib turdi agar bu uydagi birorta bedor odam uni bu mudhish qiyofada turishini ko'rsami yuragi yorilib ketsa kerak edi bir payt u egildi va oyoq kiyimlarini sekin yechdi va kravat chetiga qo'ydi keyin yana boyagi holda cho'nqayib turib xayol surib qoldi uni boyagi qo'rqinchli o'ylar tark etmayotgan tinchlik bermayotgan edi bu o'ylar goh yo'qolar goh yana paydo bo'laverardi bu o'ylar uni ruhini ezmoqda edi va keyin u negadir qamoqxonadagi ishtoni doim bir tarafga tortib bog'lanadigan mahbus sherigi breve haqida o'ylay boshladi ana shu brevening shaxmat rangli ishton tortgichi xayolida charx ura boshladi u aynan shu alfozda agar soat millari bong urmaganida tonggacha xayol surib o'tirishi ham mumkin edi shu ovoz go'yo unga o'z buyrug'ini berdi bor